Nachli. Kamera qara shu hamma. Qizlar pastga tushdinglar ketdi. Davay Nachli ketdi. Loch bosh qor. Gapirmayman. Tak qani sevimizni bo'g'irsiz, yuzda prosta ana mashinasi. Qizlar chatgan oldi qarab turganlar. Bilmadi kadrdan chiqdi. Choyni nazarda chiqdi. Yarim soat. Xullas ko'rinasiz. Nimaga deysiz? Tak u jechilib turib. Okam aytdi, o'zingiz tashab qo'yaman, yo'q. Mana hozir biz syomkada bo'lishimizda foydalangan holda, men bilan hammasi o'zicha bizsiz ovqatlanmoqda. Mana bizsiz. Sizlarni vabshe anaqa yo'g'agan. Suqrot. Bizsiz ovqatlanishni boshlab yuborsizlar, lekin mayli, kechiramiz. Qoldi mana. Narsani qoldim ishda. Bitta qoldi mana. Yo'q, bundan. Bak, seni qarab turdi, lafiz nimalardir gapiryapti. Hozir nimalar bor? Ketdi. Qara, Dildor. So'rashadigan joy mana shu o'zi. Tushunsa mana mana shu o'zi. Menga shuni teskari bo'ldi. Bo'ldi. Da ketdik. Joydan biznesdan. Yo'q, qiz yig'lab turibdi. Ha, ketyapti. Sardor boryapti. Mametga turasan. Da. Yaqinroq. Qizga. Qizga yig'lamadi. Yig'lamadi. Yaxshi bo'ladi deb qo'y. Ha. Ha, sağ bo'ling deb ketyapti. Ketyapti endi. Men otaman, to'rga. Yaxshi. Vo, malades.